Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Keyingi селка miz 76 qo'chqotorga 45 plyonka tushadigan ekan, akalar. Izboskan tumaniga, Andijon viloyati Izboskan tumanidagi fermer akalarimizga yetkazilyapti, Xudo xohlasa. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 97lik 570 17 77. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz mavjud. Bu селка larimiz 76 qo'shqator, yangi podkorobka holatidagi селка larimiz hozirgi kunda 7400 dollardan bo'lyapti. 45 plyonkaligi. Yakka qatorlik 45 plyonkaga tushadiganlar. Keyin arzonroq variantlarimiz bor. 75 million so'm va 60 million so'mliklari ham mavjud. 120 plyonka tushadigan селка larimiz ham bor. Hozirgi kunda наличныйda mana shu holatda hozir bularimizni dori soladigan sus bankalari bilan barabanlarimiz kam bularda. Bularimiz akalar сбор holatida 5000 dollar. Cheklanmagan miqdorda, yangi desa yangi, рабочий dan yangiday qilib chiqarganlarimiz ham bor. Ularimiz arzonroq variantlarda.